2026 yil 9 avgust. Urganch G'oybo'mol bozoridamiz. Sotildimi? Yo'q, endi xudo xohlasa. Necha so'm? Bu 10 so'm. 10 million aytilishi obunasini. Arashan. 2 dish. Zo'r nazaqmisizlar? Inazollari. Necha so'mdan necha so'm olding bu buni ichida hozir? 5 milliondan 12 million oldim. 5 milliondan 12 million olding obunachilar. Buni ichida har turlisi bor. Bo'g'oz ko'psi. 90% bo'g'oz. 90% bo'g'oz deydi. Eshitib turganlar. Bo'g'ozlaridan 5'si bor. 3 oyligidan 5'si bor ekan. Toza qochgan 10-15 kun qochganidan 10'si bor. 10-15 kunligidan 10'si bor deydi. Alaman desangizda bunday minning zota qo'shqanlarim bor, yana turgan balolar ko'rdingizmi? 16 so'm. 16 million aytib turibdi. Alaman desangizda nomerini qo'yaman. Telefonlashib, kelishib, halol malol odamni olasizlar. Ayting nomerini. Ko'zilar hozir o'tamiz adminga. Ayting nomeri. 93'lik 93lik 747 747 90 50. 90 50. Ko'zilar necha so'mdan? Ko'zilar 42'dan qaytimi bor. 4 million 200 dan ko'zilar obunachilar, yana arashan ko'zilar. Ko'rdingizmi? Afg'on bor, Ashanam bor. Afg'on ham bor ekan ichida. 3 million 600 dan so'rab turibdi ikkisini. Yo'q, saylab oladi-ku, 4 ta olaver. Saylab olsang 4 dan deydi yana. Yo'q. Qo'yilgan nomerga telefon urasizlar obunachilar. Mendan ko'pchilik ko'zi so'rab turganlar bor edi. Shu nomerga telefon ursangizlar. Zo'r ko'zilar azaqing shu nomerga telefon uring. Hozir qo'ygan nomerga. Zo'ridan zo'ri. Yeb ichadi hammasini qarang. Zota qo'chqor kerakmi bo'lmayman qarasanglar. Necha so'm aytib tursan polvon? 15 million aytib turibdi. Qara quloqi do'dasini чистый o'zi ko'rdingizmi? 1 metrdan bu otli bo'lsa bu otli pes emas qo'chqor qizi. Necha dish bu? 6 diş oldu. 6 dish deydi. Alaman desangizlar nomerini qo'yaman, izi ko'p bo'lardi. Telefonlashib kelishib olaverasizlar. Ayt nomeri. 91'lik 91lik 916 916 96 16. 96 16. Orqam sen kimi? Yo'q. Zo'r ekanlar haqiqatdan. Bratishiyada dahshatlari bu aynan. Necha so'mdan bular? 11'den. 11 milliondan zot aqara bir yerga bo'lsa nomerini qo'yib ketaman. Telefonlashib kelishib olaverasizlar. Ayt nomeri. 95'lik 95lik 717 717 79 99. 79 99 so'dan ber. 3 million 750 oldilar. Olgan qo'chqordan sotgan puldan xayr ko'rsanglar. Necha so'm? Qizlar, dahshat qo'chqorlar bor. Masalalar shu vaqt tavsiya etaman. Keling yurgancha ko'ring, saylab o'zingiz ko'nglingizga yoqqanini oling deb. Bu yerga hamma vaqt zo'rlar tushadi, nimkalova tushmaydi. Mingini ichidan birini tanlab olasan. Necha so'm ko'z qo'lingdagi? Berra 8,5. 8,5 million turibdi. Berra dish buzma. Izi bor ha? Bu yerda hozir qaysi sanki? Bu shumi? Bundanmi? Necha so'm? 8. 8 million. Nomerini qo'yaman, telefonlashib, kelishib oldi berdi berasizlar. Non talab inson, kerak bo'lsa, zo'r bo'lsa oladi sizlarda. Ayt nomeri. 91'lik 91lik 002 002 39 76. 39 76. Savdoni bersin. Necha so'm qo'shgan? 10 million. Necha dish? 3 yashar. 3 yashar. Mun so'rab turibmi, savdo so'rab turibmi? O'lchab olamiz. Nechada? 80. 70 dan mi 80 dan mi? 80 bo'lsa beraman teraziga deydi. Alamon desangizlar nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayt nomeringni. 99 99 96 72 196 72 06. 72 06 ha. Savdoni bersin. 6 bo'lsa beraman deydi yana qo'zi. Chiroyli qo'zi. Sen so'rading. 5,5 beraman deb degan. Ha, oldigan vaqtda menga necha odam bo'ldi? 66 odam. Ha, o'tcher. Qimmatladimi ya? Yine araya atıramam. Qo'shroy ekan. Burada azı bir telefon orada. Telefon orada azı bir taksi. 5 million 400 berdi. Hava araya atırma xudo xohlasa inshaalloh. 25 2 million 400, 5 million 400. 400 oldu. Ağaçın razı olun toya. Duraversin ko'rsatsin. Toya yardım eting ağa. Toya. Men bering nasıl? 5,5 million berildi. Ey, shu qo'shganni 5,5 kim beradi sana? Olgan qo'chqordan sotgan puldan xayr ko'rsanglar. Her doimgidek bratish yana geldim. Bunda yo'q turini o'zi yo'q, to'g'rimi? Hammasi o'rtadan bu. Bu necha so'm shu? Onun berisi 5. 5 million bo'lsa beraman deydi. Sori necha so'm? Soranın berisi 6 milyon 300 bolsa. 6 million 300 bo'lsa beraman deydi. Bunda obunachilar hamma turidan bu. Kerak desangizlar so'yib ham beraveradi borib. Olaman desangizlar pulini kelishsangizlar. Izi mo'l, ishini zotli, etli bersangiz bo'lsa aladam. Telefon nomerini qo'yaman. Telefonlashib, kelishib, oldi berdi beradilar. Bu qo'yinchi so'ng. Aytilishi 8 aytib qo'yadi. 8 million. 7 million 300 bo'lsa beradi. 7 million 300 bo'lsa beraman deydi. Nomerini qo'yaman, telefonlasharsiz. Ayt nomerini. 88 88 790 790 63 26. 63 26. Zo'ridan zo'ri. Ne so'radingizdirki? 68. Bering ha 6 million 800 bo'lsa. Bering. Zo'r baho olibdi. 6 million 800 so'rabdi. Man qo'lingizni ochib, shuncha kim so'radimmi? 100 so'm qaytib bering, aytganingizdan. 100 so'm bering endi, bering. 6 million 900 ga ketdi. Bir so'm qaytib bermay sarayman shafqat urun. Yurakni ochib uring, yurakni xayrat. Urak endi. O'zingizlar shu bo'ldi 100 ming so'mga kam 7 million so'm bo'ldi yuring. Ketdi sotildi. Qarasham zota qarab yuraymi bo'lmaydi. Zota qo'chqor emilni oladi. Ko'zini ko'rdingizmi dahshat. Necha so'm? 12. 12 million necha deyish? Toza 2 deyish. Toza 2 dish deydi obunachilar. Olaman desangizlar nomerini qo'yib ketaman, telefonlashib kelishib o'zingiz oldi berdi to'rasizlar. Zo'ridan zo'rini imkon bo'lsa masalalar tavsiya etaman. Ayt nomeri. 77. 77lik 056 1555. Savdoni bersin. Necha so'radingiz? 6,5 so'rabdi. Zota ketdi to'g'ri. Burachkada ishida dahshat qo'zilar bor ekan, hozir shundan ko'rib keldim. Necha so'm qo'zilar? Ena bola. 18 million aytilishi. Ko'zam dahshat. Obunachilar ko'rib turganlaringiz yana bola. Enasini qanında bormi yo qisirmi? Qisir, qisir. Enasi qisir ekan obunachilar. Alaman desangizlar bunda izi ko'p. Har doimgidek. Nomerini qo'yaman. Telefonlashib, kelishib olaverasizlar. Ayt nomeri. 97lik 363 34 54. Zo'rinajaqmisizlar, ina zo'llari. O'zlari qarasangizlar. Qara bu qozoqi. Necha so'm qara? 6 million bu hozir. Bu qisir necha so'm? 16. Obunachilar, bunda izi ko'p, shuni sifatli qo'y olaman desangizlar, bratishkaning nomerini qo'yib ketaman. Qara quloq deysizlarmi? Sora deysizlarmi? Arashan deysizlarmi? Topiladi bularda. Nomerini qo'yaman, telefonlashib kelishib oldi berdi tayyorsan ayt nomerini. 97lik 299 32 33 savdoni bersa qarasangizlar dahshat. Necha dish? 2 dish toza buzibdi. Necha so'm puli? 7,5 million deydilar. Zota ketadi obunachilar. Alaman desangizlar nomerlarini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayting nomeri. 97lik 363 34 54. Masalan zota ketadi deganim sababi dumba prezidentni ko'rsatsam, dumbalar ham zo'r. Zo'ri kerakmi? Telefonlashaverasizlar. Bu Chetdan ketishakda. necha so'm? 3,5 million. Qisir hey? Qisir qo'y ekan. Obunachilar yana. Bozor arzon kelaverasizlar. Zota zo'rini qarab yurganingmi, mina zo'r. Arashan, arashan dedilar. Biz yerda arashan 20 ming dollar emas. Necha so'm arashan? 8,5. 8,5 million so'm. Ko'rdingizmi? Bu ham kelishlardan obunachilar. Necha dish? 4 deyish. 4 dish. Xusori necha so'm? Sari 6,5. 6,5. Bir necha dish? Bu dish bilmam. Dish buzmon. Obunachilar, zo'rinajaqmisizlar? Nomerlarini qo'yaman, telefonlashib o'zingiz kelishib olaverasizlar. Zo'ridan zo'ri. Bozorga kelib oling deganim sabab shu sababli. Bozorda har turlisidan ko'rib olasizlar. Ming xili bor. U uyga borib olgandan bozorga kelib olganingiz ma'qulroq lekin. Nomerlarini qo'yaman, telefonlashib kelishib o'zingiz oldi berdi aytaverasizlar. Ayting nomeri. 91lik 997 20 20. Savdangizni bersin ha. Sheroz necha so'm? 8 million. Bu necha so'm? 6 so'm. Necha dish bu? 4 deyish. 4 dish obunachilar zota ketadi. Alaman desangizlar nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar. Ayting nomeri. 99lik 99lik 625 625 65 65. 65 65. Zo'ri kerakmi zota? Telefonaverasiz. Mesni qo'yaversangizlar zo'r zot beradi. Desa so'rab turibdilar. Bolam necha so'm deysiz? 10 million. Bolasi ham katta, obunachilar yana ko'rib turadilar. Qo'z qo'chqor qo'zimi urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqor ekan. Bu qo'chqor qo'zi necha so'm? 4,5. Qarani? Qara 4. Yo bu kichkinani? Buni 28 bo'lsa beradi. 28 bo'lsa beradi. Obunachilar, bularda izi ko'p. Nomerini qo'yaman, telefonlashib kelishib o'zingiz oldi berdi to'g'risi. Ayt nomeri. 94lik. 94lik 955 955 0080. 0080 so'dan bersin. Hamma vaqtim men alpaqadan qo'ydan kerak bo'lmaydi. Necha so'mdan necha so'm adam bular? 3,5 milliondan 4,5 million odam bor. 3,5 milliondan 4,5 million adam. Ena bolalarim bu o'xshaydi ichinde. Ena bolasanmi? Bersak ham bo'ladi, bo'lak bersak ham bo'ladi. 3,5 milliondan 4,5 million adam aytib turibdilar obunachilar. Kelishtirib beradilar. Beramiz, hammasi bu soat. Uyshuvajlar olib turib 3 oy yem desangizda lakka bo'ladi. Alaman desangizda nomerini qo'yaman, telefonlashib oldi berdi to'g'risi. Ayting nomeri. 99 99 082 26 86. 26 86. Obunachilar, bular yemlamaga zo'r lekin. Qo'zlasazlar ham bo'ladi, lekin yemlamaga dim zo'r. Qo'chqor qo'shadi, qo'chaga. Shu qo'shqor qo'shsazlar ham bo'ladi. Getchilar ham bor bular deyman yana. Bular chizimdan chizim. Getchilar 2 milliondan kelishib. 2 milliondan kelishib beriladi. Alaman deganlaringga nomerini qo'ydim, telefonlashib olaverasizlar. Zoti. Gibrid. Necha so'm? 7. 7 million necha dish? 2 dishaga obunachilar. Bularda ham chekki zotlar ham yana. Qo'ylar necha so'mdan necha so'm odam? Qo'ylar 3 milliondan 5,5 million adam. 3 milliondan 5,5 million odam. Qo'zilar ne? Qo'zilar 27 28 27 28. Nomerini qo'yaman obunachilar. Bularda har turli sort topiladi. Telefonlashib, kelishib o'zingiz olib berdi, to'g'risini aytinglar nomeri. 99lik 99lik 506 506 80 62. 80 62 so'dangiz bersin. Har doimgidek ukam yana keldi meni. Necha sortidan kerak sizlarga? O'zi qanaqami? Qara, ey, qo'ylari necha so'mdan necha so'm oding salomlash? Ko'zi 7-8 aylik. Ha, 6 milliondan deb turibdi. 6 milliondan. 16 million bo'lsa beraman. Ha, 16 million bo'lsa, uchisi bir edi. Bu birini do'gan 8 million. 8 million so'm qo'y ko'rdingizmi dahshat. Yana bu do'g'magan 10 million. Do'g'ma 10 million dedilar. Bo'g'ozmi bu? Hava. Ko'rdingizmi qo'y? Dahshat. Qo'shqardan ziyod, 100 kilodan ziyod shu. Qo'chqordan bo'g'ozlar ekan. Hali birinchi bolasi. Obunachilar, bularda zota qo'chqor desangizlar, zota qo'chqoring ham har turli sortidan bor. Ham bir yerini aytib o'taysizlar. Bularda ag'a o'zingiz garantiyasi bilan beriladi. Nocha uzida o'tirmaycha sotmaydi bular qo'yi. Bular cho'zim ikki jipisi. 13,5 million. 13 bo'lsa beraman. 13 cho'za beraman deydi 6,5. Shuning uchun inoshivej ajaki nomerlarini qo'yaman. Telefonlashib, kelishib olaverdilar. Mabodo qo'chqor zoti olib turib, qo'ylaringiz qo'shdan chiqqandan keyin sotaman desangizda o'zlari qaytadan sotib oladilar ammo bunachilar. Yine bu o'zlarimiz arzaydi, Messi'lar. Bular arzon 4 million so'm Messi'lar ko'rdingizmi? Bu zotini qarab. Misol uchun bularning zoti toza-ku. Zoti toza va qimmat yuradi har doim. Ina. 4 millionga beraman. 4 million so'mda aytib turadi, ko'rdingizmi? Shuning uchun nomerlarini qo'yaman, inoshib azakinga. Telefonlashib, kelishib o'zingiz oldi berdi tayyorlasizlar. Ayting nomeri. 99 99 940 940 88 88 78. 78. Eğer de Instagram kanalı var buların. Instagram kanalını ötüp abone olup görseniz ham bo'ladi, Burashgan kanal bor. Kanalning adı nima edi uni? Xorazm ferma. Xorazm ferma kanalini o'tib obuna bo'lsangizlar ham bo'ladi. Savdomiz bor. Zotli, toza zotli qo'y kerak deganingga ina qo'y. Necha so'mdan topiladi? Buni 6,5 deymiz, bu 8,5. Bu Afg'oniston. Bu afg'on ekan obunachilar. Bu mesni o'zimizning. Alaman desangizlar bu an nomerini qo'yaman, telefonlashib, kelishib olaverasizlar. Ayting bu nomeri. 99 99lik 154 154 09 63. 09 63 telefonlashib olaverasizlar. Qo'ylar zoti toza obunachilar. Savdosi besatib. Zoti zo'r gusar qarab bergan bo'lmayman qarasangizlar. Dahshat ekan. Necha so'm? 8 so'm. 8 million necha deyish? 4 tisha toza buzuq qo'ydi. 4 tisha toza buzdi dedilar. Zota yaraydi obunachilar. Alaman desangizlar telefon nomerlarini qo'yaman. Telefonlashib, kelishib oldi berdi tayyorlasizlar. Ayting nomeri. 90 90dan 738 80 43 savdomizni bersin ha. Bozoring nomer adillari ina obunachilar. Necha so'm olgan? 15 million. Bir so'm ey polvon sendagi. Bu 18 million. Живой вес necha kilo keldi? O'lchamadingmi? 170 kelar ha. 150 da og'ir bu. 170 kelar. Necha dish? 4 dish obunachilar. Zota zo'r ver. Nomerini qo'yaman, telefonlashib olarsizlar. Ikking bir odam emas axir. Ayt nomeringni. 99 Necha? 969. Ayt, a? 99 29. Buğdun onu ipini tuyu tarbiyaning ham. Savdangı bersin. Hozir, hozir. Inazot. 15 dedingmi buni, polvon? Necha deyish? 4 kishi. 4 dish afg'on. Obunachilar, afg'onning zo'ri desangiz deyishivash. Nomerini qo'yaman, telefonlashib, kelishib oldi berdi aytaverasizlar. Ayt nomeringni. 97 97 511 511 15 71. 15 71. Zo'r vaj, ko'rdingizmi? Dahshat vaj. Savdoni bersin uka. 5 million 700 ga sotildi ish qo'chqor qo'zi. Olgan qo'chqorda sotgan puldan xayr ko'rsin. Zota gibrid. Necha so'm? 5,5. Necha deyish? 2 deyish. Bu necha so'm? 4, 4,5. 4, 4,5 ay. Bu 4,5, bu 5,5. O 5,5 ekan bu oq. Orqi 4,5. Panda. Obunachilar, alaman desangizlar bularda har doim topiladi. Telefon nomerini qo'yaman. Telefonlashib, kelishib, oldi berdi aytaverasizlar. Yashib beramiz 94lik 94lik 237 237 71 03. 71 03. Savdangizni bersin. Bola kerakmi bo'lmaydi. Chiroyli ekan qo'zi. Qo'chqor qo'zimi, urg'achimi qo'zisi? Urg'achi. Urg'achi. Necha so'm? 6,5. 6,5 aytib turibdi obunachilar. Eshak o'zlari olib boqsangizlar ham, tarbiyasizlar ham zo'r bo'ladi. Enasini icham bo'g'oz deydilar. Nomerlarini qo'yaman, telefonlashib kelishib oldi berdi aytaverasizlar. Aytinglar nomeri. 88 235 88 235 03 03. 03 03. Savdangiz bersin. 4 million oldi bu. Zota gibrid. Afg'ona gibrid ekanmi? Gibrid ekan bu, obunachilar. Necha so'm buni puli? 19 12 million ekan. Necha deyish? 4. 4 dish. Obunachilar, bularda izi ko'p. To'ylik deysizlarmi, sadaqalik deysizlarmi, har turlisidan topiladi. Bular ham sizlarga axir. Necha so'mdan necha so'm oding bular qatori? 3,5 milliondan 6 milliongacha. 3,5 milliondan 6 milliondan, obunachilar. Alaman desangizlar nomerini qo'yaman. Telefonlashib oldi berdi aytaverasizlar. Shunday sifatli vajdagi bo'lsa, aladam non talab inson. Ayt nomeri. Nomerini ayt. 99 necha? 664 17 57. Savdoni bersin. Necha so'mdan bular? Og'a, 5 dan bo'lsa berib beramiz. 5 dan bo'lsa beraman deydi qo'zi, obunachilar. Bu 4 dishmi? Qo'y, boyna bola necha so'm? Bola 7, 7,5. 7,5. Bu necha so'm inov? 3,5 bo'lsa berib beramiz. 3,5. Kattasini orqali. 6 million bo'lsa. 6 million. Obunachilar, bularda izi ko'p. Telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib kelishib oldi berdi aytaverasizlar. Ayt nomeri. 88lik 88lik 299 299 99 22. 99 22. Savdoni bersin uka. Shuning bilan videorolikimiz yakunimiz, obunachilar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xo'sh. Like bosib, подписка bo'lib ko'ring.